Uzilib zil bo'ldi ko'nglimning choki. Hozir alam bilan bitayapman bayt. Mensiz ahvolingga yig'laymi yoki sensiz ahvolimga kuyayinmi ayt. Mashriqlardan kutib olgali bongni dunyo saf tortadi xushro'y shaharda. Men hali o'nglolmay bu telba oyni quyosh charaqlaydi tong va saharda. Xo'sh, men nima qilay bundayin tongni, sensiz kirib kelar tundayin tongni. Sening noming ila oqajak bu qon onlashib borar o'ylagan sarim. Ko'zlarim qa'rida egizak vulqon izhor qila boshlar bor qayg'ularim. Sensiz on asrlar o'tganga o'xshar, yer meni o'ziga yutganga o'xshar. Sen tomon o'tmoqqa imkonim boru, o'rtada ajdaho yotganga o'xshar. Menga nima bo'ldi xayol jontalash, Majnun belbog'ining yirtig'i menda. Farhod ko'tara olmay qolgan qo'sh bardosh menga, faqat menga, ortig'i menga. Juldur kiyimlarda sanchiq tikanak, mening nomim endi mangu telbavor. Pokiza dunyoga qarayman g'amnok, bunda ul sho'rlikning nima aybi bor? Oh, sensiz yashamoq azobi g'alat, bo'rtib chiqqan ne yelkamda tog'lar. So'ngsiz nigohingda men tomon qarab, cho'llagan yuzimda uyg'onsin bog'lar. Ayt, meni qutqarsin ilohiy amr, sokin tunlarga qaytar yurakni. Vujudim binosi so'raydi ta'mir, kechiktirma yorim o'zing darakni. Buni araz degin va yoki gina, mayli bo'lari shu holim parishon. Sening ovozingni eshitibgina yana bu hayotga qaytaman, ishon. So'rovim, tilovim shugina borim, dunyo yudiningga qaytib qo'y meni. Hech qursa, hech qursa yorim, ko'rib turganingni aytib qo'y meni.